kimyoviy bog'lanish 51 test 2,5 mol karbonatang gidrid va 5 mol is gazi gaza aralashmasida jami bog'larning necha foizini sigma bog'lar tashkil qiladi hop demak mol nisbat berilgan 2,5 molga 5 mol karbonat an va is gazi strukturalarini yozib olamiz gidrit tarkibida demak ikkita pi bog' bor ikkita sigma bog' bor ushbu bog'larni qo'sh bog'larni bittasi sigma bittasi pligini hisobga olsak demak ikkita sigma bog' bor va ikkita pi bog' bor so formulasini yozadigan bo'lsak demak bu yerda ikkita pi bog' bor va bitta sigma bog' bor bitta sigma bog' demak va ikkita pi uch bog'ni ikkitasi pi bittasi sigma bo'ladi hop jami bog'larni necha foizini sigma bog'lar tashkil qiladi besh mol bo'lsa agar besh mol bo'lsa bu yerda bo'ladi beshta sigma beshta sigma o'nta pi ikki yarim mol bo'lsa agar bu yerda beshta sigma beshta pi ikkiga ko'paytiraman ikki yarimni bunda ham ikkiga ko'pytiraman ikki yarimni demak sigmabog'lar hammasib bol. o'nta bo'ldi mana bu beshta sigma va bu beshta sigma hammasi bo'lib o'nta sigma bo'ldi jami bog'larni ichida va jami bog'la demak o'n beshta jami pi bog'la o'n beshta bo'ldi o'n beshta pi bu yerdagi beshta va bu yerdagi o'nta hamma bog'lar jami bog'lar yigirma beshta sigma va pilari hammasi yigirma beshta va bu yuz foiz ichida demak sigmalari o'nta mana bu o'nta sigma bog'larni demak foizini so'rayapti bu nechi foiz bo'lishini demak proporsiya orqali hisoblaymiz bu yerda demak 40% foiz chiqadi b variant